Toshkent shahar prokuraturasi, ichki ishlar bosh boshqarmasi va jinoyat ishlari bo'yicha Yunusobod tuman sudi hamkorligida aholi bilan muloqot va sayyor sud tadbirlari o'tkazildi. Jarayonlardan hamkasbim xabar qiladi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan poytaxt tumanlarida jinoyat va huquqbuzarliklarni oldini olish maqsadida profilaktik tadbirlar, sayyor sudlar o'tkazilib, xalq bilan muloqot tashkil qilinmoqda. Toshkent shahar prokuraturasi jinoyat ishlari bo'yicha tuman sudlari va boshqa davlat organlari bilan hamkorlikda hududdagi kriminogen vaziyat o'rganilib, yechim izlanmoqda. Yunusobod tumanida joylashgan 7-sonli ichki ishlar bo'limida tashkil etilgan sayyor sudda ham ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazo olgan mahkumlarning ishlari probatsiya xizmati taqdimnomasiga ko'ra ko'rib chiqildi. Kimdir o'ziga berilgan jazoni mensimasdan cheklovlarga amal qilmagan bo'lsa, yana kimdir mas'uliyatni his qilmoqda. Bo'lib o'tgan sayyor sudda tumanda profilaktik va probatsiya hisobida turuvchi 20 dan ortiq mahkumlarning ishi ko'rib chiqildi. 2 nafari cheklovlarga amal qilgani sabab sud hukmi bilan jazo almashtirildi. Bundan tashqari, tumandagi kriminogen vaziyat tahlil qilindi. Rahbar xodimlarning hisoboti tinglandi. Jinoyat va huquqbuzarliklarni oldini olish yuzasidan mas'ullarga kerakli topshiriqlar berildi. Ana shunday tadbir Mirzo Ulug'bek tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasida ham o'tkazildi. Tumandagi 18 dan ortiq mahkumlarning ishlari probatsiya xizmatining taqdimnomasiga ko'ra jinoyat ishlari bo'yicha sud tomonidan ko'rib chiqildi. Qilgan qilmishiga chin dildan pushaymon bo'lgan, foydali ish bilan shug'ullangan, cheklovlarga amal qilgan mahkumlar sud hukmi bilan jazodan muddatdan avval ozod etilgan bo'lsa, aksincha, o'ziga yetarli xulosa chiqarmaganlarga jazo almashtirilib, ozodlikdan mahrum qilish jazosi berildi. Shayxon Tohir tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasida bo'lib o'tgan sayyor sudda nafaqat mahkumlarning ishi ko'rib chiqildi, balki ularni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash, ish bilan ta'minlash yuzasidan savollarga javob berildi. Sud jarayonida ham ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi probatsiya xizmati tomonidan berilgan taqdimnomalarga asosan mahkumlarning ishlari ko'rib chiqildi. Toshkent shahrida bu kabi tadbirlar davom etmoqda.